Assalomu alaykum, aziz hamyurtlar. Bugun sizlar bilan koronavirus kasalligini uy sharoitida davolash bo'yicha nimalarga ahamiyat berishimiz kerakligi haqida gaplashamiz. Agar bu kasallikning alomatsiz shakllari yoki yengil shakllariga chalingan bemorlar bo'lsa, bunday bemorlar bugungi kunda shifokorlar tavsiyasiga ko'ra uy sharoitida davolanish rejimiga o'tkazildi. Bunda biz nimaga ahamiyat berishimiz kerak? Demak, uyimizda bemor bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda bu bemorlarni biz qolgan oila a'zolaridan alohidalashimiz kerak. Ular uchun maxsus xona, yotoqxonalarni maxsus qilib ajratishimiz kerak bo'ladi yoki bo'lmasam uyimizdan bir burchakni ular uchun alohida ajratib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu bemorlar uchun alohida idish-tovoqlar va kiyim-kechaklarni alohida ajratishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu idish-tovoqlar bemor foydalangan idish-tovoqlar hammasi issiq suvda yuvilib va maxsus mana shu tayyor malar asosida uni zararsizlantirishimiz kerak bo'ladi. Bemor ishlatgan sochiqlari, dastro'mollari, uni ishlatgan kiyim-kechaklari hammasi umumiy oila a'zolarini kiyimlardan ajratgan holda ularni alohida yuvishimiz, buning uchun 60 daraja va undan yuqori issiqlikda bo'lgan issiq suvga bo'ktirib qo'ygan holda yuvishimiz va uni chayib, yaxshilab quritib, dazmollab keyin ishlatishimiz kerak bo'ladi. Iloji boricha bemor yotadigan xona tez-tez shamollatib turib kerak bo'ladi yoki mana shu xonadagi deraza ochiq tursa yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bilan birga mana shu bemor yotgan xonada viruslarni xonadagi sathlarga o'tirib qolishini va bu orqali oilani qolgan a'zolarini zararlanishini oldini olish maqsadida xona namli dezinfektsion suyuqlik asosida tayyorlangan mana shunday maxsus eritmada biz xonani namli tozalash ishlarini o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Bu tozalash ishlari har 2 soatda amalga oshirilishi kerak bo'ladi. Bemor bor xonadonda albatta bemor oila a'zolari bilan iloji boricha muloqotni kamaytirishimiz kerak bo'ladi. Chunki mana shu muloqotlar orqali havo tomchi yo'li orqali oilani qolgan a'zolariga ham bu kasallik yuqishi mumkin bo'ladi. Bemor parvarishida uni ovqatlanishi juda ham katta ahamiyatga ega. Chunki mana shunday bemorlar kuniga kamida 3 litrdan 5 litrgacha bo'lgan suyuqlikni qabul qilishi kerak bo'ladi va shu bilan birga bu suyuqliklar nimadan iborat bo'lishi kerak? Choy bilan qahvani o'rniga biz ko'proq mineralsiz bo'lgan suvlar, mineralli suvlarni, gazsiz bo'lgan mineralli suvlarni, kompotlar yoki turli dorivor o'simliklardan tayyorlangan damlamalarni tavsiya qilgan bo'lardik. Shu bilan birga limonli choy, zanjabilli choylar ham aynan bugungi kunda ularni tarkibida askorbin kislotasi va immunitetni ko'tarish xususiyatlari ko'p bo'lgan uchun bemorlarga bunday choylarni tez-tez berib turish tavsiya qilinadi. Shu bilan birga bemorlarimiz kuniga 5 mahal ovqat kerak bo'ladi. Bu soat 11da biz ikkinchi nonushta va soat 4da albatta bemorlarga tolma choy berishimiz kerak bo'ladi. Ovqatlanish ratsionida ko'proq meva sabzavotlar bo'lishi kerak bo'ladi, chunki bu meva sabzavotlar askorbin kislotasiga boy bo'lganligi uchun organizmni shu immunitetini kuchini ko'paytirib, uni mana shu virusga qarshi kurashish xususiyatini yanada ham oshiradi. Demak, nima bu olma? Masalan, bugungi kunda davlatimiz mana ko'rib turibmiz, mamlakatimiz meva sabzavotlarga ayniqsa g'arq pishgan payt hozir yozda, bular har birimizni uyimizda bor. Sabzi, olma, ko'katlar, karam, bulg'or qalampili, bulardan barra holda tayyorlangan salatlarni tez-tez iste'mol qilishimiz kerak bo'ladi. Beradigan ovqatlarimiz asosan suyuq ovqatlardan iborat bo'lishi kerak bo'ladi. Bunday bemorlarga achchiq, sho'r, kuchli qovurilgan, tez va yarim holda tayyorlangan fast foodlarni berishdan cheklashimiz kerak bo'ladi. Shu bilan birga bunday bemorlar gazli muzdek holdagi ichimliklardan o'zlarini cheklashlari kerak bo'ladi. Endi agar bemorda mana yengil shaklda yoki alomatsiz shakldagi bemorlar bemalol harakat qilishlari mumkin bo'ladi. Buning uchun ular kun bo'yi o'rinda yotmasdan albatta harakat qilishlari kerak. Buning uchun o'sha kundalik jismoniy mashqlarni ertalab turganimizdan keyin badan tarbiya mashqlarini bajarishimiz zarur bo'ladi va shu bilan birga har 2 soatda yengil bo'lgan
qolgan 10-15 minutli mana shu yengil mashqlarni bajarish kerak bo'ladi. Chunki aynan mana shu mashqlar orqali organizmda qon aylanishi yaxshilanadi va har bitta organga mana shu iste'mol qilayotgan dori-darmonlarimiz, ovqatlarimizni to'liq yetib borishi va shu orqali organizmni kuchini ko'tarilishiga yordam beradi. Endi bundan tashqari aytishimiz kerakki, bemorni shaxsiy gigiyena qoidalari haqida ham aytib o'tishimiz kerak. Mana shu virusni bemorni o'zidagi zararini kamaytirish uchun nima qilishimiz kerak? Buning uchun bemorni o'zi ham tez-tez ovqatlanishdan oldin, hojatxonaga kirgandan keyin, har bir harakatdan keyin tez-tez qo'llarimizni sovunli iliq suvda, krandan oqib turgan suvda yuvib turishimiz kerak bo'ladi. Bemor uyda yurgan albatta niqobda yurishi kerak. Chunki havo tomchi orqali aholini oila a'zolarimizni bu kasallikdan zararlamasligimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari kuniga 2 mahal mana kunni issig'ini ahamiyatga olgan holda kuniga 2 mahal dushda cho'milib turish bu faqat foydadan xoli bo'lmaydi. Bunday bemorlarni uzoq vaqt issiq vannalarni qabul qilinishini hozir cheklashimiz kerak bo'ladi. Shu bilan birga agar biz shilliq qavatlariga ham ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Tez-tez tomoqni tuzli eritmadan tayyorlangan mana shunday maxsus eritma bilan bunga 1-2 tomchi yod tomizsak ham bo'ladi. Tomoq va burunni chayib turish ham foydadan xoli bo'lmaydi. Agar sizda tana harorati ko'tarilgan bo'lsa, mana bu holatda paratsetamol tabletkasini qabul qilish mumkin bo'ladi. Lekin paratsetamol tabletkasi tana harorati 38.5 gradus va undan yuqori bo'lgandagina qabul qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar bungacha chi degan savolni berishingiz mumkin, agar tana harorati 38 gradusdan past bo'ladigan bo'lsa, bunday bemorlar ko'p miqdorda suyuqlik ichishi, qisib turgan kiyimlarni yechishi, xonani biroz sovutishi kerak bo'ladi. Sovutish haqida aytganda, xonada bor bo'lgan sovutgichdan ham oqilona foydalanishimiz kerak bo'ladi. Chunki noto'g'ri foydalanilgan mana xonadagi mavjud bo'lgan sovutgichdan noto'g'ri foydalanilishi o'zi ham o'pka kasalliklarini olib kelishi va turli xil shamollash kasalliklariga sabab bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Shu bilan birga aytishimiz kerakki, oila a'zolari mana shunday bemorda paydo bo'ladigan har bir elementga, har bir simptomga juda ham kuchli e'tibor bilan qarashlari kerak bo'ladi. Agar tana harorati 3-4 kun davomida tushmasa yoki bo'lmasam yana qaytalasa, yo'tal boshlansa yoki bu yo'tal kuchaysa, bemorni kichkinagina harakatida ham unda xansirash paydo bo'lsa, mana bunday holatlarda darhol shifokorga, ya'ni oilaviy poliklinikani shifokoriga qo'ng'iroq qilib, har bir holat bo'yicha shifokorni ogohlantirishimiz kerak bo'ladi. Yana shu narsani aytishimiz kerakki, agar bemorda avvaldan mavjud bo'lgan surunkali kasalliklari bo'lsa, bu kasalliklarga hech qanday sovuqqonlik qilmasdan darhol bu kasalliklarni davolashimiz kerak bo'ladi. Masalan, qandli diabet kasalligi bo'lsa, shu qand miqdorini tushiruvchi preparatlarimiz, bu insulin bo'lsin yoki tabletkalar shaklidagi dorilarimiz bo'lsin yoki arterial bosim bo'ladigan bo'lsa, yurak ishemik kasalliklari bo'ladigan bo'lsa, shifokor tavsiyasiga ko'ra bu dorilarni doimiy ichib turishimiz zarur bo'ladi. Shu bilan birga biz qon aylanish tizimini hech ham buzmasligimiz kerak bo'ladi. Chunki qon quyilgan joyda albatta mana bu kasalliklarni turib qolishi va mana shu joyda kasallik yallig'lanish protsessini boshlanishi mumkin, jarayonni boshlanishi mumkin bo'ladi. Buning uchun esa boya aytib o'tganimizdek ko'p miqdorda suv ichish, harakat lozim bo'ladi. Qanchalik biz ko'p harakat qilsak, organizmda qon shuncha ko'p yurishadi va har bitta organga kislorod o'z vaqtida yetib borishini ta'minlaymiz. Yana bir narsani aytishimiz kerakki, bugungi kunda mana dorixonalarda, ijtimoiy tarmoqlarda turli davolash sxemalari ko'p bo'lganligi uchun dorixonalarda tirbandliklar ko'payib ketmoqda. Mana shuni oldini olish maqsadida bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bilib bilmay antibiotik va virusga qarshi preparatlarni shifokor tavsiyasiz qabul qilmang. Faqat shifokorgina sizda ko'rinayotgan klinikalardan kelib chiqqan holda sizga mana bu dorilarni berishi mumkin. Masalan, aytaylik sizda tomoq og'rig'i bo'lib yoki ismi ko'tarilgan bo'lib siz antibiotik qabul qilsangiz, buni qo'zg'atuvchisi virus bo'lsa, demak bu sizga umuman ta'sir qilmaydi. Antibiotik virusga ta'sir qilmaydi va shuni aksarasi. Agar sizda shu tomoq qichishi, burun oqishi belgilari paydo bo'lsa-ku, siz
qo'shni aytgani uchun, gazetada o'qiganingiz uchun yoki biron bir ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganingiz uchun virusga qarshi preparatlarni qabul qilsangiz, bu ham jigarga yoki boshqa bir organlarga salbiy ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun bunday dori-darmonlarni olishdan oldin albatta o'zingizni oila shifokoringiz bilan maslahatlashganingiz eng maqbul bo'ladi. Bugungi kunda bu kasallik bilan men chalinmayman, bu kasallik meni chetlab o'tadi degan har bitta inson yanglishadi. Biz har kuni, har doim, har birimiz o'zimizni, oila a'zolarimizni, o'zimizni bu kasallikdan himoya qilishimiz kerak. Buning uchun 3 ta oltin qoida bor. Bu niqobda yurish, bu tez-tez qo'lni yuvish va ijtimoiy masofani saqlash. Ijtimoiy masofani saqlash deganda nafaqat ko'chada yurganda biz ijtimoiy masofani saqlashimiz kerak, balki xonadonda ham mana shu xonadon odobiga rioya qilishimiz kerak bo'ladi. Bu xonadonda ayniqsa bemor bo'lgan xonadonlarga kirib chiqishni cheklashimiz kerak bo'ladi. Yana bir narsani aytishim kerak, mana bu kasallikni sizga qanday maslahatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bugungi kunda Toshkent shahrida har bitta oilaviy poliklinikada bemorlarni tez yordam tizimiga yoki bo'lmasam poliklinikaga bo'layotgan murojaatlarni ko'pligini ahamiyatga olgan holda bugungi kunda shahardagi barcha oilaviy poliklinikalarda 10 tadan mobil telefon raqamlari berildi va bu mobil telefon raqamlari har bitta mahalla fuqarolik yig'inlariga yetkazildi. Mana shu telefon raqamlar orqali siz o'zingizni oila shifokoringizga murojaat qilishingiz va siz uchun tegishli bo'lgan individual maslahatni olishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.